Mamlakatimizda turizm sohasini rivojlantirishga qaratilgan ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan tarixiy yodgorliklar maskanlaridan biri sanalmish Buxoro shahrida mahalliy va xorijiy sayyohlarning oqimini oshirish uchun teatrlashtirilgan shou dasturlarining ham alohida o'rni bor. O'zbekiston davlat filarmoniyasi Buxoro viloyati bo'linmasi tomonidan milliy urf-odat an'analarimizni targ'ib etish maqsadida bir necha yillardan buyon sayyohlarga madaniy xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Konsert dasturlarimizda asosan O'zbekistondagi 3 qo'shiq va raqs maktabi, xususan Farg'ona Toshkent yo'nalishi, Xorazm vohasi yo'nalishi va Buxoro vohasini qo'shiq va raqslari dasturdan o'rin olgan. Bir narsani aytib o'tish kerak, mana shu bizning konsertimizni tomosha qilgan xorijiy sayyohlar internet sahifalari orqali bu yerda bo'lganlarni keng yoritib bormoqda. Buxoro shahridagi ko'plab tarixiy yodgorliklarda teatrlashtirilgan tomoshalar muntazam ravishda tashkil etib kelinyapti. Xususan Buyuk Ipak yo'li deb nomlangan teatrlashtirilgan dasturlar ham sayyohlarning e'tiboriga havola etilmoqda. Ahamiyatli jihati shundaki, mazkur dasturda sayyohlar nafaqat tomoshabin sifatida, balki bevosita ishtirokchi sifatida ham qatnashishadi. Assalomu alaykum. Shahringizga kelganimdan juda xursandman. Insonlarning samimiyligi va mehmondo'stligi yanada quvontirdi. Ayniqsa, tarixiy qadamjoylarda tashkillashtirilgan shou dasturlardan o'rin olgan milliy raqslaringiz ham quvonchli taassurotlar tuhfa etdi. An'anaviy qadriyatlarimizni, milliy madaniyatimizni o'zida jamlagan bu kabi tadbirlar sayyohlarning mazmunli hordiq chiqarishini ta'minlabgina qolmasdan, milliy madaniyatimizga bo'lgan qiziqish va e'tiborni qolaversa, sayyohlar oqimini oshirishga ham munosib ahamiyat kasb etadi.